Medgarodokdan 3 sotuvli uchastka so'ragan akalarim, bu video sizlar uchun maxsus, hamma qulayliklari bilan korotka holatda sizlarga uyimizdan tayyorlab qo'yganmiz. Akalar, endi uyimizni narxini kelishilgan holatda qoldirdik. Pastda egasini nomerini qoldiraman. O'zingizlar bemalol ma'lumot olsanglar bo'ladi. Hech qanaqa muammosi yo'q. Yo'l yuzidan 300 metr kirganinglarda hamma qulayliklari bilan egasiga pul zarur bo'lganligi uchun sotyaptilar. Endi buni siz bosib olmasangiz bo'lmaydi, hoji aka.